Холодильниклari такой mi deyman, xullas, oxirgi 100 somonimiz qoluvdi. Bunga hozir 100 somon bor. Tovuq bilan ikkita non 80 somon bo'ldi. 20 сдачи berishdi. Рекламный пауза. O'zimiz sohamiz bo'yicha. Bolalar, холодильник ishlayman degandim. Mana bitta mana alishtirib beringlar deyishyapti. Nima qilamiz? Olib boraveraymi заказ ni? Alishtirib beramizmi oynani? Mana Dushanbe kafesidan olamiz tovuqni. Mana tovuqlarni oldik. Обратно qaytamiz endi. Раз. Сколько там будет? Четыре, да? Шесть? Четыре, да? Sambusa. Да, с собой. Соус bormi? Да, соус bor, bor. Да, molniki. Ha, molnikidan bering. Ha, спасибо большое. Ye, hammasi nonimiz-u. Yopgan nonimiz qolib ketibdi. Обратно qaytib kirishim kerak ekan. Nonni qaytarib olib chiqdi. O'tga 45 sekund vaqt ekan. Katta chorraha emas sizlarga. 45 sekund vaqt. Bu yerda ham Мир обои ekan. Men boya Мир обувь deb o'qibman. Oxirigacha o'qimanman. Ja, учёный emasman-u, lekin qo'shish ayirishni bilaman. Koridorda o'qiganman-da, xafa bo'lmaysizlar. Bu A sinfda o'qiganmiz. A sinflarga jo'natib qo'yasizlar.